Namozdan so'ng duo qilayotsa, yonida o'tirgan bir darvishning duosini eshitib qolibdi. Allohim, qornim juda och. Menga falon taom, falon shirinliklardan yetkazgin. Boy ichida bu darvish menga eshittirish uchun ataylab ovozini chiqarib duo qilyapti. Shu narsani o'zimga aytsa ham bo'lardi-ku. Shu qilgani uchun ham unga hech narsa bermayman deb o'ylabdi. Nafs ana shunday narsa. Har ishga burnini suqaveradi. Darvish duolarini tugatib o'rnidan turibdi. So'ng masjidning bir chetiga borib yonboshlabdi. Birozdan so'ng masjidga bir odam qo'lida savat bilan kirib kelibdi. U to'g'ri darvishning oldiga borib, savatni uning oldiga qo'ydi. Darvish savatning ustini ochsa, duosida so'ragan taom va shirinliklar turgan emish. O'tirgan joyida hamma narsani ko'rib turgan boy lol qoldi, angrayib qoldi. Darvish taomdan ham, shirinliklardan ham to'yguncha yeb, qolganini savatni olib kelgan odamga qaytarib berdi. Haligi odam indamay savatni ko'tarib masjiddan chiqib ketdi. Boy sakrab turib, savat ko'targan odamning orqasidan yugurdi. Yetib olgach, uni to'xtatib so'rabdi: "Siz kimsiz?" "Bir hammolman. Bu narsalarni kim yubordi?" "Hech kim. O'zim olib keldim." "Siz boyagi darveshni taniysizmi?" "Yo'q, tanimayman." "O'zingiz tanimagan, bilmagan odamga nega shuncha narsa olib keldingiz?" Hammol kishi kulib qo'yib shunday dedi: "Bilasizmi, men bir faqir insonman. Odamlarning yukini tashib kun ko'raman. Bugun ajoyib bir voqea yuz berdi. Bugun bir boy odamning yukini tashib bergan edim. Juda ko'p pul berib yubordi. Xursand bo'lib ketdim. Bozorga yugurdim. Boshqa payt bolalarimga yedira olmagan taomlarni olib uyga bordim. Rosa charchagan ekanman. Ayolim ovqatni tayyorlaguncha uxlab qolibman. Subhanalloh, subhanalloh, yaxshiyam uxlab qolibman. Tushimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim. U zot menga shunday dedilar: mana shu masjidda bir vali inson o'tiribdi. U hozir mana shu taomlarni so'rab Allohga duo qildi. Sen unga taomlaringdan, shirinliklaringdan olib borib yedirgin. U bu taomlardan yegancha yesin. Qolganini olib kelib o'zing bola chaqang bilan yesang, senga barokat bo'ladi. Shu ishni qilsang, jannatga kirishing uchun kafil bo'laman. Men uyg'ondim-u, taomlarni olib masjidga yugurdim. Bor gap shu, qolgan gapni o'zingiz ko'rdingiz." Boy tinmay yig'lardi. Undan shu qilgan bozor o'charingga qancha ketdi deb so'radi. Hammol faloncha ketganini aytdi. "Shu pulning 10 baravarini beraman. Shu savobning bir bo'lagini menga ber" dedi. "Bo'lmaydi" dedi hammol. 20 baravarini beraman. "Bo'lmaydi." 50 baravar yo'q, 100. Hammol boyga shunday dedi: "Bekorga ovora bo'lmang. Qancha bersangiz ham savobimni sizga bermayman. Axir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga bu ishim uchun jannatni va'da qildilar. Siz menga butun dunyoni bersangiz ham men sizga bu ne'matni bera olmayman. Siz shu odam bilan yonma-yon namoz o'qib turib savobdan bebahra qolibsiz. Nasib qilmagan ekan. Ehtimol bu ishda sizga ibrat bordir."